xohlardim. Hammasini. Gapirishni bas qil. Merlik qaytyapti. Tezroq. Faqat bir yo'li bor. Shamchiroqqa berkinishing kerak. Tezroq. Yo'q, yo'q, yo'q. Faqat bu emas. Kechirasan, ammo o'z uyinga qaytishing shart. Afsus, do'st bo'lamiz deb o'ylagan edim. Скруч! Janob Magda! Janob Magda! Omonmisiz? Qayerdasiz? Qani, bo'la qol, chiqa qol! Ojam seni ko'rishi bilan xursand bo'lib ketadi. Qoshimdan oltin sochayotganini tasavvur qilyapman. Shoshma, shoshma. Shamchiroqni unga berib, nima qilasan? Nega qilasiz degan umiddaman. Albatta-da, janob. Oyjonim muhabbati yuragimizni ilitadi. Ona jonim. Va oshqozonimizni to'ldiradi. Tug'ilgan kuniga biror sovg'a yuboring. Ha, albatta, yuboramiz, janob. Yuboramiz, janob. Ha! Qani choz bu yoqqa? Bu nimaligini bilasizmi o'zi? Belkurak. Ha, belkurak. Bu aniq. Bu bizni ozodligimiz. Xullas kalom, biz bu yerdan lahim qazib qochib ketamiz. Tongga yaqin erkin qushga ozod bo'lamiz. Yaxshi g'oya emas. Tushunmadim. Oparin, zo'r g'oya. Shundoq bo'lsin. Va'da beraman. Sizlar ertalabgacha boshni ko'tarmay, qadni rostlamay, tinim bilmay yer qazisiz. Ishga kirishavering, yigitlar. Qayerdamiz? Bilmadim, ammo bu qizil chiroqchalar juda ham tanish ko'rinyapti. Bizni bu yerdan izlash ularning xayoliga ham keldi. Shoshma, avval kattalar boshlasin. Ammo Scrooge amaka, janob Wimpleman sizni so'rayapti. Hisobchimmi? Kira qolsin. Xayrli tong, janob Magdak. Nima gap, Wimpleman? Ikkita yangiligim bor. Biri yaxshi, biri esa yomon. Yomonidan boshla. Fabrikangizni biridan mol yo'qoldi. Nima? Endi yaxshidan gapirchi. Yo'qolgan mol bor yo'g'i misqaymoq edi. Misqaymoqim cho'kib ketdimi? Suv ajdahosi paydo bo'lganmish. Suv ajdahosi misqaymoqimni yeb qo'ydimi? Suv ajdahosi misqaymoqimni yeb qo'ydi. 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 Jinursan seni ajdaho. Voy ey, boshimay. Hammasini yeb qo'ygan bo'lsa, endi meni nima qilaman? Muzqaymoq antiqa bo'lsa kerak. Yo'q, bilmaysiz, bu muzqaymoq emas edi. Bu amakimni yarim boyliklari edi. Suv ajdahosi muzqaymoqimni yeb qo'ydi. Nonushta bo'lmasligi aniq. Suv ajdahosi muzqaymoqimni yeb qo'ydi. Amaki, o'zingizni bo'lsing, o'zingizni qo'lga oling. Bir nima o'ylab topish kerak. Menimcha bo'ldi, o'zimga keldim. Bir nima qilish kerak, vaqt oz, boyligimni qutqarish kerak. Tezroq. Kema shu yerda bo'lish kerak. Suv ostida ehtiyot bo'ling. Suv ajdahosiga yo'liqsangiz, shunday, suv ajdahonari yo'q, bu quruq safsata. Bolalar ortimdan.
Yordamga kelgan bitti ham kemani ko'rmadim. Pullarim bus-butun bo'lish kerak. Nima? Yashavor! Nishonga tegdi! Qo'lingdan kelishiga ishonardim. Bir daqiqalik sukut bilan suruvchi qopdagini yodga olaylik. Uni so'nggi zarbasi ajoyib bo'ldi. Kechga yaqin banan orolida bo'lamiz. Amaki, buni suv yiqildi. Tarpedani urib tushirdi. Malajonlarim, meni doimo hayratga solasiz. Janob Magdak, suv osti kemasi qayergadir g'oyib bo'ldi. Mayli, hech qisin yo, ularni qayerdan topish mumkinligini bilaman. Bilasanmi, Yargi, bolaligimdan o'ta ketgan bezor edim. Agar aql javohiri chindan ham sehrli bo'lsa, buni to'g'irlash mumkin. Ha, men shunday aqlli bo'lib ketamanki, kuniga olam shumul jinoyatlar qilaman. Mahalliy aholini garovga olishgan. Janob Magdak, qo'shimcha kuch kerak emasmi? Men jiyanlarim bilan ish qilishga o'rganib qolganman, kapitan. Quyosh chiqishga bor yo'g'i 1 soat qoldi. Biz ulguramiz. Skrucha Magdak, ehtiyot bo'ling. Yargi, tez orada quyosh chiqadi. Hey! Voy! Kechirasiz, janob. Adashmasam, Donaldni o'zimiz bilan olib ketishimiz mumkin. Shundan, janob Magdak. Shoshiladigan yerimiz yo'q. Dengizchida toqatim toq bo'ldi. Shunarli, janob. Bir daqiqaga ham kechikmagan holda 72 soatdan so'ng shu yerda bo'lishingiz shart. Aks holda jazolanasiz. Tushunarlimi? Hoy, qayerga? Meni qo'yib yuboring. Bu qanday o'zboshimchalik? Darhol qo'yib yuboring. Salom, jiyan. Qo'shama ke? Bu qanaqa hazil bo'ldi? Ovoziga nima qilgan? Boshlig'i bo'g'ib qo'yganmi? O'zingni bas, Donald. Bu zigzag meni uchuvchim. Borib xavfsizlik kamarini taqib ol. Shuncha tugmachani qachon o'rganishga ulguraman? Menimcha yetib keldik, janob Magdak. Ha, sen haqsan. Qasr qurilgan yagona qoya shu ekan. Qo'nishga biror joy topish kerak. Nimalar bo'lyapti? Nima dedi? Nima bo'ldi deyapti? Tog' shamoli boshlandi. Samolyotni boshqarolmayapman. Asabim dosh bermaydi. Eh, xudoyim. Meniyam! Meniyam! Qondik shekilli. Bo'lmasam-chi. Axir sizlar samo qiroli bilan parvoz qilyapsiz. Zigzag makrak mahoratiga xos tarzda samolyotni qo'ndirmagunimcha tinchlanmayman.